Allah mucizesi 6 kilogram ve 100 gram pahlavon tug'ildi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. İltimos, video roliklarimiz YouTube'da keng tarqalish uchun video ustida bir dona like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Barchangizdan Alloh rozi bo'lsin. Bugun Izboskan tumani Tug'ruq bo'limida Barpi va Zilola 6 kilogram ve 100 gram pahlavonni operatsiya yo'li bilan dunyoga keltirdi. Bizga xabar bergan shifokorning ma'lumotiga ko'ra operatsiya muvaffaqiyatli o'tgan. Hozirda chaqaloq hamda onaning ahvoli qoniqarli. Farzand kutayotgan yoshlarimizga mana shunday pahlavon o'g'il bolalar nasib qilsin deb qolaman. Hurmatli tomoshabinlar, bizning kanalda qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.